Assalamu alaikum dostlar, Şahmat Alamı kanalına hoş geldiniz. Ve sizler bilen bugün 7. partiyanı konuşmaya oturamız. Ve ötken seferki partiyadan keyin, 6. partiyadan keyin yangi pomish albatta g'alabani qozonishga urinib ko'rishi aniq ve ayniqsa oq figura bilan ve bu partiya juda ham qiziqarli bo'lishi tabii albatta. Demak, birinchi yurishni yangi pomishi 7 yurish bilan boshlamoqda ve bizda İspanca partiya yüzeye kelmoqda. Oldingi partiyalardan hiç qanday farqi yok. Fakat yine ortalarga kelganda albatta biroz o'zgarış bor. Ruh B8 ga va mana bu almashdan so'ng mana bu H3 yurishni qilmoqda yangi bo'lmish. Ya'ni otni mana bu G4 kadagi kelishiga yo'l qo'ymayapti. D6 va D3 yangilik qilmoqda yangi bo'lmish. O'tgan galgi partiyalarda bu C3 yurishini qilganda, lekin bu gal esa D3 yurishini tanlamoqda. Xo'p, H6 yurishi Magnus Carlsondan va mana bu otni G5 katayiga yurib hamda mana bu F piyodasiga davliniya qilishdan himoya qilmoqda hamda fil bilan siyosatga qilishi mumkin edi. O'z fili qora yo'lakli filini mana bir G5 katayiga olib chiqqan holda. O'shaning uchun H6 yaxshi profilaktik yurish hisoblanadi va ot C3 ga yurgandan so'ng esa ya taxminan bir 10 daqiqacha o'ylandi Magnus Carlsen hamda ruhni E8 yurishga qaror qildi. Ya'ni pomish uzatini D5 ga joylashtirmoqda, filga hujum qilgan holda va Magnus Carlsen yana bir yaxshi kompyuterli yurish qilmoqda, juda ham kuchli yurish. U ham bo'lsa o'z filini F8 ga bir vaqtingizda otni hujumidan olib qochmoqda va o'z ruhini mana bu E bu liniyasi bo'yicha aktiv holatiga olib kelmoqda va qattadir misol uchun jertvadan qolib qochmoqda, ya'ni qurbonlikdan filini H6da qurbon qilib, keyinchalik esa hujum atakasiga o'tib ketishi mumkin qoralar, oqlar, kechirasiz. Aktivda mana shu xavflardan biri tulasa himoya qilgan holda. Xo'p, ya'ni pomish otini alishtirishga qaror qilmoqda va qoralarda endi mana bunday xavf mavjud bo'lmoqda. Oqlarga nisbatan u ham bo'lsa o'z fersini mana bu G6 kattaga joylashtirgan holda va keyinchalik H3 dagi piyodaga darbe bergan holda, chunki oqlar javobini olish bilan javob beradi, chunki sababi ular mana bu G piyodasi shoh bilan siyosatga bo'ladi. Ya'ni oddiy taktika. Albatta, yuqori o'rinda bunday xavflarni yuzaga keltirish baribir biroz noo'rin hisoblanadi, chunki bunaqangi oddiy sodda taktikalarni kuchli o'rinda albatta ko'rishadi. C3 yurishi va D4 yurishini tayyorgarlik ko'rmoqda Yan va o'z otini E7 ga ko'chirmoqda Magnus Carlsen va fil E3 ga yurmoqda Yan. O'z ruhini keyinchalik A liniyasi bo'yicha A7 ga joylashtirib, mana bu aktivni holatga olib kelish maqsadida. Filini E6 ga yurmoqda Magnus Carlsen, oq yo'lakli filini almashtirmoqda. Ispan filini ispan partiyada debyutida ko'pincha mana bu oq yo'lakli fil juda katta rol o'ynaydi oqlarga va juda kuchli hisoblanadi va qoralarga bu filni almashtirish ko'p holatlarda qo'l keladi. O'shaning uchun almashtirishga qaror qilmoqda, lekin D4 yurishini qilmoqda, markazga qarab zarar bermoqda va endi D5 yurishi xavf solmoqda qoralarga. Agar D5 yurishiga qo'l qo'yib beradigan bo'lsa, filni qisamiz hamda mana bu C piyodasi biroz kuchsiz holatga keladi. Ruh yana o'sha A liniyasi bo'yicha kiradi va mana bu C piyodasiga hujum qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni qoralarda slabost paydo bo'ladi. Shuning uchun E'da yurishi va C'dan keyin esa mana bu piyodasi bilan olishga qaror qildi. Biroz gapirib o'tdik shu holatni. Misol uchun oti bilan olishi mumkin edi, filga hujum qilgan holda yoki bo'lmasam o'z fili bilan olishi ham mumkin edi, lekin biroz odamga xos bo'lgan yurishni tanlamoqda, ya'ni piyodasi bilan olgan holda va strukturani buzmagan holda. Xo'p, keyingi partiya fillar almashmoqda va o'z otini G6 ga yurmoqda, ya'ni Magnus Carlsen. Yana bir yaxshi yurish hisoblanadi. Mana bu E5 katagiga yana bir zarba yo'llamoqda. Endi oqlarga E6 E5 yurishi unchalik ham yaxshi hisoblanadi, chunki ular shunchaki piyoda yutib olishadi, chunki oqlarda himoyasi yetarli emas. Xo'p, keyingi yurish o'z ruhini C1 ga, E1 ga yurmoqda. Ya'ni pomishi. Xo'p, birozda sababi misol uchun agar mana bu hozir E piyodaga hujum qilmoqda qoralar, bir yurishda mana E5 katagini himoya qilgan holda hamda E4 dagi oqlarning piyodasiga hujum qilgan holda. Xo'p, qanday qilib bu piyodani himoya qilish mumkin? Misol uchun oqlar D3 ga yuradigan bo'lsa, piyodani himoya qilish maqsadida u holda shunchaki C5 yurishi va
ko'rib turibsiz, mana bu ikkita C hamda B piyodasi keyinchalik oldinga qarab yuradi va juda ham kuchli proxodnoy yuzaga kelib chiqishi mumkin. Agarda misol uchun uzatini bilan himoya qilishga qaror qilishsa, oqlar, ya'ni uzatini D2ga tegan holda, bu holda yana C5 yurishi va mana piyodalar almashgandan keyin esa mana bu ham yana B ham C piyodasi kuchli proxodnoy bo'lib ketadi baribir. A mana bu E piyodasi esa biroz kuchsiz holatga keladi va qorlar uchun hujum qilish obyekti hisoblanadi. Shuning uchun o'z ruhidan C1ga yurmoqda, ya'ni bo'lmishi, lekin bu yoqda undan ham kuchliroq bo'lish, albatta ikkinchi ruhini bo'yinga kiritishdi, u ham bo'lsa AC1ga yurish. Misol uchun variantlar qanday bo'lishi mumkin keyinchalik. Misol uchun ruh piyot yetdi. Ruh piyot C7 hamda fers F5. Bu yurishni o'ziga yarasha ma'nosi bor, hozir ko'rib o'tasizlar. Va keyinchalik mana bu alina bo'yicha ishlashga qaror qiladi va D5 yurishi. Ya'ni oq fersni mana bu vertikaldan chiqarib yuborish hamda o'yindan chiqarish. Kesish mana bu F liniyasiga davom qilgan holda. Lekin oqlar baribir keyinchalik A7ga yurishadi o'z ruhini hamda mana bu F piyodasi hozir xavf ostida va fersni yutib olishi mumkin bo'ladi oqlar. Lekin qorlarda qutqaruvchi resurs bor, u ham bo'lsa o'z ruhini E7ga yurish. Va mana bu pozitsiyada ozgincha ustunlik bor oqlarda, lekin unchalik ham sezilarli emas. Va yangi yaponishiki mana shu variantga yurish yaxshi hisoblanadi, agar bu g'alabaga qarab intilganda. Lekin yan ham o'z navbatida odam va charchagan, o'tgan safargi partiyadan keyin, mag'lubiyatdan keyin hali o'ziga kelgan bo'lishi mumkin emas va o'shaning uchun mana bunda yurishni tanlamoqda. Ya'ni E1 katagida turgan piyodasini C1ga qarab yurmoqda. Xo'p, C5 yurishi baribir bo'lmoqda. Magnusdan va E5 qarama-qarshi hujum va fers F5 yana bir kuchli yurish hisoblanadi. Va DC va filbiot C5, filbiot C5, ruh biot C5 va massivli figuralar almashishi yuzaga kelmoqda bu vaziyatda va pozitsiya juda ham sodda holatga kelmoqda. Bu vaziyatda hozir yan ferslarni almashtirishdan taklif bermoqda va Magnus Carlsonni qabul qilmoqda va ruh C8, ruh A5, ruh biot C3, ruh biot B5 va bu pozitsiya yuqori o'yinda 99% durang natija hisoblanadi. Lekin bu turnirni o'ziga yarasha qonun qoidalari bor, u ham bo'lsa 40 ta xot bo'lguncha durang natija qayd etilishi mumkin emas va ko'rib turibsiz, bu partiyada agar unaqangi qoida bo'lmaganda allaqachon raqiblar bir-biri bilan durang natijasiga rozi bo'lishgan bo'lar edi, lekin ko'rib turibsiz 40 ta yurishgacha xot qilishga majbur bo'lmoqda va birozdan so'ng mana bu pozitsiyaga kelganda raqiblar bir-biri bilan qo'l siqishgan holda durang natijasiga rozi bo'lishmoqda va 7-chi partiya mana shunday holatda o'z yakuniga yetmoqda. Keyingi partiyada esa Magnus Carlsen yana oq figura bilan harakat qiladi va ko'ramiz, bu partiya ham o'ziga yarasha qiziq holatda bo'lishi mumkin. Ko'ramiz, Magnus balkim g'alaba uchun harakat qilar, balkim yoki bo'lmasa hozir unda bitta ochko oldinda, ya'ni g'alaba qozonmoqda, balkim yana durang natijani ushlab qolishga harakat qiladi. Bunisini keyingi partiyada sizlar bilan albatta ko'rib o'tamiz. Sizlar bilan esa xayrlashaman do'stlar. Shaxmat olami kanaliga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang. Video yoqqanmasa albatta like bosing va kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.